bugun respublikamizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni siyosiy faolligini, iqtisodiy faolligini oshirish har tomonlama davlat siyosati darajasida ko'tarilgan. Bugun ushbu seminarimizda ham guruhlarga bo'lingan holda mana shu lider, yetaklovchi, ergashtiruvchi, barcha sohada ilg'or bo'lgan xotin-qizlarimiz yig'ilishdi. Agentlik tomonidan berilgan bilim va ko'nikmalar, ularni iqtidori va salohiyatini va umuman hayotda bo'lgan orzu va intilishlarni ro'yobga chiqarishda juda katta motivatsiya bo'ldi. Lider ayollarimiz bilan birgalikda xotin-qizlarimiz o'rtasida zakovat intellektual o'yini ham tashkil etildi. Albatta ushbu o'tkazilgan tadbir ham ayollarimizni yanada o'z ustida ishlashga, innovatsion loyihalarni, g'oyalarni amalga oshirishda, umuman mana shu rahbarlik kadrlar salohiyatini oshirishda juda katta o'rin tutadi. Qayerdaki ayol baxtli bo'lsa, jamiyat baxtli bo'ladi. Ushbu tadbirlarimiz esa barcha ayollarimizda ko'tarinki ruh hamda chuqur motivatsion loyihalarni amalga oshirishda katta bir qutlug' qadam bo'ldi.